Qishloqqa ketaman. Qishloqdagilar hatto notanish odam bilan ham salomlashishadi. Agar bilsangiz, u yerdagilar bir-birlariga hashar qilib uylar qurishadi. Hamma bir-biridan xabardor, kim farzand ko'rdi, kim uylanyapti, kim shaharga o'qishga ketdi bu yerdachi. Bu yerda kecha hamrohing bor edi yoningda. Bugun esa yo'q. Butun boshli odam yo'q. Senga aloqasi yo'q. Ammo kim qanday kiyingan, qanaqa mashinasi bor, uni qanday olgan, pulni qayerdan topgan, mana buni bizga aloqasi bor. Bu bizni qiziqtiradi. Nasha chekib olgan 12 yashar bolani oldidan indamay o'tib ketamiz. Uch kishi bittasini do'pposlayapti. Ko'rmaganga olamiz. Sadaqa solib o'tirgan nochor ayolga pinagimizni ham buzmaymiz. Bola big'illab yig'layapti, indamaymiz. Nimagaki bizga aloqasi yo'q. Nimaga endi aloqasi bo'lmas ekan? Nimaga deb so'rasangiz, zamon shunaqa deyishadi. Zamonni bunga nima aloqasi bor? O'zimiz shunaqa bo'lib ketganmiz, o'zimiz.